Anvarda nechta? 84 ta. Boburda 22 ta bor. Nechta olib bersa teng bo'ladi daftar? Ha, qavs ochinglar. Qavsning ichida x ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 4 qavs yopilgan bo'lingan 5 qo'shilgan 7 teng 9 ga ishlanglar. Boshlaylik. Yaxshi. Tez-tez ishlaymiz, tez-tez. O'tirganlar ham ishlanglar, ishlayapsizlarmi? Ishlanglar. Молодец. Necha ekan? Sinab ko'ring, og'zaga boring. 3 ta borib qo'ysak. 2 6 6 4 ni qo'shsak 10, 9 ni 5 ga bo'lsak 2, 2 ga qo'shsak 9. Молодец. Ramzin ham bo'ldi, Sevinch 1 bo'ldi, Ramzin 2, Shahinaboni 3. Yaxshi o'tiringlar.